Qara debilmi qossa? Ey zerikib ketdim, aka. Ey, vabshe gapirma. Sergili yangi hayotga kuch kelin. Na restoran, na kafe, na bolon o'yingoh, hech narsa. Cho'l bo'yot. To'xtang, bitta brato zo'r joy ochgan. Boramizmi? Yaxshi joymi? Yaxshi joy bo'lmasa yetmayman, aka. Mana, aka, masjid etdim. Ketdik kirilicha. Assalomu alaykum sergili garmoniya turadigan brato xola. Assalomu alaykum o'kijonlarim. Toshkent shahar sergilida joylashgan New Life dayanasiga ko'rsatib beraman brato xola. Ichida nima borligini ko'rib chiqinglar, yuringlar. Xullas, eshikdan kirgandan keyin lift xizmati ham bor. Xullas, sergilidagi brato xola uylarni olib shahar ichida qurib ketib, taskib bo'lmas xonamiz edi. Bu yerda New Life dayanamizga kirdi. Bizda fast food xizmatlari ham bor. Endi sizga bitta qanaqa ovqatligini ko'rsatib chiqaman brato xola. Xullas, sizga barcha fast food xizmatlarimizdan bor. Keyingisiga o'tamiz. Xullas, aka jonim, pitsa ham tayyor. Bizda pitsalar ham bor, aka. Nima deyapti? Mana, aka jonim, sog' bo'ling. Xullas, bizda fresh baran bor, mojito, pajito, energetik, chico, mico, milkshake, pilkshake, hammasi bor, brato. Sergelidan shaharga intilamanda o'tirmang. Bizda New Life zanamiz bor. Hali hammasini aytib o'tmadik. Ketdik 3-chi etajga. Familiyasi nima edi? Xullas, aka jonim, bizlar bemalol ovqatlangani kelsangiz bo'ladi. Bolalaringizga detski plashatgan bor ekan, marhamat ko'rsatib boraman. Xullas, ko'rib turgan reklamangizni jiyanga bering telefonni endi, aka jonim. Jiyan, nima deyapti menga detski plashatga? Aka jonim, adayini olib kelgin, oyingga har qanday qilgin. Sergili garmoniya, New Life. Sizdan allaqachasini qoldiraman, jiyan. O'yinchoqlar yomon ekan lekin. Xullas, aka jonim, eksklyuzivni joyga chiqdik. Pastki qavatli binolarimizda birga ishlaydi. Kechqurun menga o'xshab daydiydigan bir to'xala. Ko'rgacha ishlaydigan. Terasda nima deyapti? Xullas, aka jonim, bizda shashli, barbekyu, mangal, go'sht mahsulotlaridan barcha ovqatlarni qilib beramiz. Xullas, bizda bar xizmati ham bor, kalam, mana taqir tuqur hamma narsa bor. Soat 4 gacha ishlaydi. Ko'chirmasdan mashaqa kelamiz. Sergili garmoniya ishlaydigan bo'ldi. Tereza bar sizni kutyapti. Xullas, aka jonim, joyi endi ochdi. Yangilardan bo'lib, birinchilardan bo'lib siz kelaverasiz. Futbol ko'rsangiz ham bo'ladi. Proyektor-merektor taqir tuqurlarimiz ham bor. Ikkinchi xonaga fukta yuborsangiz, xullas, bizda PlayStationlarimiz bor, bir to'g'ri soat 4 gacha ishlaymiz, bemalol bolalar bilan kelaverasizlar. Xullas, bizda dastlabki xizmatlarimiz ham bor, eshigingizga tegigichi qiz beramiz, logotip, yangi hayot. Nidrazi menga oldiga joylashgan New Life'ga xush kelibsiz. Qolamiz.